Siz ko'rib turgan tasvirlar Surxondaryo viloyati Qiziriq tumani Zartepa mahallasida joylashgan oilaviy poliklinikaning ta'mirtalab va ayanchli ahvoli. Fuqarolarning aytishiga qaraganda poliklinika qurilganidan buyon biror marta ta'mirlanmagan ekan. Millar ushbu muammoni o'rgandi. 1968'dan beri qurilgan bu rakvinalarga e'tibor beringizlar, mana ishlamaydi, umuman ishlamaydi. Biz bolalarimizni ukolga olib kelsak, pastyanni bakalışkaya su yap gelmez. Bakalışkaya su yap gel. Osmanlı'da cilt temiz. Ya uyunda kıp gel. İlacı varca bakalışkaya su yap gitsin. Şurada cilt temiz deyip de. Kaçın geçe bakalışkaya su yap gip bollarga osma olamız. Bollar yemleş konası da bana bu ahval. Bana ki bu yerde bollar kanak kılıp davalanadı. Ya ki kanak kılıp özünü muhalecesini alan. Hemence titilip yatıptı. Hiç kanak imkaniyet yok bu yerde bana. Yaqinda bo'lib o'tgan voqea, homilador ayol tez yordam kela olmasligi uchun homilador ayol farzandini o'zini tug'ruqxonasiga yetkazib bora olmaganligi oqibatida halok bo'ldi farzandi. O sharoit bo'lganda, mana shu yerda shunday bir imkoniyat bo'lganda, ambulatoriyamiz o'zini faoliyati yaxshi bo'lganda o'sha hodisalar ro'y bermas edi. O'zimizda ham farzandlarimizni ham shu yerga olib kela olmayapmiz. Hech qanday sharoit, hech qanday nima yo'q. Mana bu yerda ham shu ahvol. Dorilarni qo'yadigan joylarimiz mana dor-darmon qo'yadigan ahvollar qarang mana. Bu qanaq qilib sharoit yo'q, lekin shunga ham doktorlarimiz imkon qilyapti-da, ilojini qila olmayapti. Buni uchun kim javob beradi? Hech qanday imkoniyatimiz yo'q. Misol uchun mana kechagina o'g'lim temperatura 38-39 bilan yotdi, mana bu yerga olib keling desak, biron bir hech qanaqa talabga javob beradigan jihozi ham yo'q. Ana bolalar yotadigan joyi mana musor, ta'mirtalabga hammasi javob bermaydi. O'g'limni ishonasmi? Temperaturasini bir tushirish uchun tumanga, shaharga chiqib kelish uchun 80 ming bilan borib keldim. Mana shu yerda sharoitlar yaxshi bo'lganda o'g'limni shu yerga olib kelib, polni nazlichinasini qildirib berardim. 72 da bo'lganman, bir qanday bo'lmay yoqta yerga olaman. Bir o'ylab ko'ringizlar, bir mutaxassis yo'q bu yerda. Bu to'g'ri aytibdi bular. Mana dori-darmon og'a mana kecha mana yerda mashina yo'q. Men borib kelishimning o'ziga 20 mingdan borib kelyapman 9 kilometrga. Masalan yerda men Jo'lg'ata boyimmi, Ukolg'ata boyimmi? Uchog'inda mi ukol oldim? Sharoitini ko'rdingizlar, beton ichkari sapsin yog'lab, dirdirab qoldi. Mana ukol olganimiz sizlar kelib qoldingizlar. Masalan, mening o'zim ham insult og'i kasalim bor. Kelib, masalan, ukol olib ketish hozir mana sharoit ola olmayman. Bu yerda olib bo'lmaydi. Uydan ayolaj olasiz, biroq elinasiz, yo'q. Shuning uchun bu yil xalq uchun kerak joy. Buni ta'mirlash kerak hamma joyini. Nevaralarimiz isitma bo'lyapti. Qayerga olib boramiz? Rayonga borish uchun 12 kilometr yo'l bosishimiz kerak. U yerga yo'l bosish uchun transport kerak. Transportimiz mana necha kundan beri yurmayapti. 4700 ta aholisi bor. Nargi mahallaniki 4200 ta. U yerda vrachlar ko'p uchun mahallaning ambulatoriyasini ko'chirib ketgan. Bu mahalla qarovsiz qoldi, mahallaning ambulatoriyasi. Endi mahallamiz katta, tarqoq. Ba'zi joylaridan 13 kilometrga shu yerga qatnaydi ayollarimiz. Mana shu turgan xonamiz hozir ayollar muolaja xonasi. Mana bu muolaja xonada beriladigan bitta mana bizda jihozimiz. Mana buni qarang. Mana bu ahvolni qarang. Bu bir marta ishlatiladigan perchatka. Bilmadim necha marta ishlatilgan bu. A shu narsani ta'mir bersa, ta'mirlab bersa, bizga shuni yetkazib bersa, bu filtrlarimiz ham o'ziga yetarlicha narsasi bo'lsa bizni ko'radimi? Imkoniyati yo'q, hech qanday ilojimiz yo'q. Mana shu ahvolda shu nimaga qanday qilib davolanishimiz, qanday nima qilishimiz kerak? Mana bu yerda umuman bizda to'shak yo'q. Bor jihozlarimizni ham olib ketishgan mana. Ko'rpa to'shaklarimizni ham olib ketgan, kerakli bo'lgan jihozlarimizni ham olib ketishgan, mana bu yerdagi jihozlarni ham olib ketib qolgan. Ushbu masalaga aloqador mutasaddilarni hududga chaqirtirdik, ammo murojaatchilar bilan kutgan 2 soat vaqtimizda ham mas'ullar yetib kelmaganligi uchun ayni vaqtda biz Qiziriq tuman hokimligi binosiga yetib keldik. Qanchalik urinmaylik, murojaat yechimi bo'yicha ma'lumot beruvchi mas'ullarni hattoki hokimlik binosidan ham topa olmadik. Soat millarimiz ro'parosa 16:00 ni ko'rsatmoqda. Biz Qiziriq tuman hokimligi binosiga yetib kelib ham ushbu holatda mas'ullarni izlab topa olmadik. O'ylaymizki, lavha efir yuzini ko'rgandan so'ng xalqni qiynayotgan muammolar tez orada bartaraf etiladi. Fayzlo Qo'shoqov, Hasan Gulboyev, Millar dasturi uchun Surxondaryoda.